Assalomu alaykum do'stlar. Men kinomanman va bu O'lim daftari filmi. G'alati daftarni topib olgan talaba yigit unga yozilgan ism egalari dahshatli o'lim topishlaridan xabar topdi. Tokio oqshomida politsiyachilar qidiruvda bo'lgan odamni ta'qib qilishni boshlagandi. Olomon orasiga otilib chiqqan yigit yo'lidagi qizlardan birini garovga olib, uni otib tashlash bilan tahdid qiladi. Biroq kutilmaganda o'zini yomon his qila boshlaydi va yerga tars yiqilib, yurak xurujidan vafot etadi. Ertasi kuni tashqi ishlar vaziri o'rinbosari uydan chiqarkan jurnalistlar qurshovda qolib ketadi. Mashinasiga ulgura olmagan amaldor ham yerga yiqilib yurak xurujidan vafot etadi. U yerdan sal narroqda qotillikda ayblangan kongressmenni dalillar yetarli emasligi sabab qo'yib yuborishayotgan edi, biroq u ham yurak xurujidan vafot etadi. Shu kuni shaharda anchagina odam kutilmaganda yurak xurujidan vafot etdi. Politsiya va jurnalistlar bu ish shunchaki tasodif emasligini va buning ortida kimdir turganligini taxmin qilishadi va uni Kira, ya'ni qotil deb atashadi. Ba'zi odamlar Kira tomon bo'lishadi, sababi jinoyat darajasi kamaygandi, ammo qolganlar bitta odam qolganlarning taqdirini hal qilishi mumkin emas deya hisoblashardi. Tunlardan birida yangiliklarda qandaydir yigit moliyaviy kompaniyaga bostirib kirib, xodimlarni garovga olganligi haqidagi xabarni yetkazishadi. Jinoyatchining ismi va yuzini ko'rgan Light ismli yigit o'lim daftarini olib, tezda uning ismini yozib qo'yadi. Ha, basharinga men sen topdim ha. Mana o'sha Bir necha daqiqa o'tgach, reportyor jinoyatchi kutilmaganda yurak xurujidan o'lib qolganligini e'lon qiladi. Ertasi kuni Light qizchasi Shiori bilan Kira haqidagi mavzuni muhokama qiladi. Shiori Kiraning qilayotgan ishlar xatoligini va qonun ustun ekanligini ta'kidlab, Light yurist bo'lgach, odamlarga qonundan yordam berishi lozimligini aytadi, biroq Light ortiq qonunga ishonmasligini bildiradi. Bir necha kun oldin politsiya tizimini buzib kirgan Light bir qancha jinoiy ishlar fosh qilinmasdan bosti-bosti qilib tashlanganligini ko'radi. Bundan qattiq xafa bo'lgan yigit molday ichish uchun barga keladi va u yerda o'tirgan jinoyatchilarning odam o'ldirish qanchalik rohat ekanligi haqida valaqlashib o'tirganliklarini eshitib qoladi. Lightning ularga baqrayib turganligini sezgan bezorlar unga pichoq bilan tahdid qilib, ularni hech kim qamay olmasligini ta'kidlashadi. Shiori ham bu holatdan xafa bo'ladi. Light esa unga hikoya aslida nima bilan tugaganligini aytmaydi. Bardan chiqqan Light qonun haqidagi kitoblarni axlatga uloqtirib, tizimning qanchalik jirkanchlashib ketganligidan nafratlana boshlaydi va 1-2 qadamdan so'ng mukofasiga o'lim daftari deya yozilgan kitobni topib oladi. Uni o'zi bilan olib kelgan yigit kitobning birinchi varog'ini o'qiydi. U yerda esa bu kitobga ismi yozilgan kimsa borki, o'sha onda o'lim topishi yozilgan edi. Light buni hazilga yoyadi, biroq yangiliklarda qotillardan biri ozodlikda ekanligini eshitgach, uning ismini qiziqish uchun daftarga yozib qo'yadi. Ertasi kuni gazetada kechagi jinoyatchi vafot etganligi haqida o'qigach, bundan hayratga tushadi. U oldiniga buni tasodif bo'ylaydi, biroq sal o'tib ko'chaga chiqqach, o'sha kungi bardagi bezorlarni ko'rib qoladi va bu ishni takrorlashga qaror qiladi. Bezorning ismini daftarga yozgan yigit unga qarab turadi. Bir necha daqiqa o'tishi bilan yuragini ushlab yiqilgan bezori yurak xurujidan vafot etadi. Kitob haqiqatdan katta kuchga ega ekanligini tushungan Light unga bitilgan qoidalarni o'qishni boshlaydi. Hayrat bilan uyga qaytayotgan Light kutilmaganda o'zini Ryuk deya tanishtirgan dahshatli maxluqqa duch keladi. Uni faqatgina kitobga egalik qilgan inson ko'ra olardi xolos. Aynan u kitobni Lightga ro'para qilgan, sababi u odamlar bundan qanday foydalanishlarini ko'rmoqchi edi. Yigit bu kitobdan dunyoni jinoyatchilardan tozalashda foydalanishga so'z beradi. Oradan 4 oy o'tdi. Politsiya hali ham sirli qotilni izlayotgan edi, biroq hech qanday iz topisha olmaydi. Bu ishga biriktirilgan detektivlardan biri Saitira Lightning otasi edi. Politsiyachilar har qanday ma'lumotga zor edilar, shu sabab Ella qabli Daho bilan hamkorlik qilishadi. U esa yordamchisi orqali masofadan turib aloqaga chiqadi. Sodir bo'lgan barcha o'lim holatlarini analiz qilib chiqqan Daho, qotil aynan Yaponiyada degan to'xtamga keladi. Buni isbotlash uchun politsiyachilar bilan reja tuzadi. Shu kuni tunda detektivlardan biri qotilni ushlash uchun ularda dalillar yetarli ekanligini ma'lum qiladi. Uning ismini ko'rgan Light esa shu onda kitobni ishga soladi va detektiv jonli efir vaqtida jon beradi.
kutilmaganda ekranlarda L yorlig'i paydo bo'ladi va sirli daho bu shunchaki tuzoq bo'lganligini va vafot etgan odam o'lim jazosiga mahkum qilingan jinoyatchi bo'lganligini aytadi. Bu qotilni aldash uchun uyushtirilgan bo'lib, Jon Lefir faqatgina Yaponiyada ekran yuzini ko'rgan edi. L qotilni qo'lga olish va'dasi bilan efirni tugatadi. Light undan o'ch olmoqchi bo'ladi, biroq unda L harfidan boshqa hech narsa yo'q edi. Ertasi kuni L barcha o'lim vaqtlarini politsiyachilarga ma'lum qiladi va bu vaqtlar kollej dars jadvali bilan mos kelishini ta'kidlaydi. Bu esa qotil kollejda o'qishini va dars vaqtida odam o'ldira olmasligini bildirardi. Biroq Light ham ammasini buzog'i emasdi. U politsiya tizimiga buzib kirib, nimalar bo'layotganligidan xabar topadi. Rejadan xabar topgan Light kitobdagi qoida bo'yicha o'lim vaqti va sababini ham o'zi tuzishi mumkinligini eslaydi va u ham reja tuza boshlaydi. Buni sezgan El esa qotil izlarni yo'qotayotganligini, demakki, politsiyachilar ichidan kimdir unga ma'lumotlarni berayotganligini aytadi. Bir necha kundan so'ng Ryuk bilan sayr qilib yurgan Light kimdir uni kuzatayotganligini sezib qoladi. Ryuk bir odam 2 kundan beri uni kuzatayotganligini, biroq betaraf bo'lishi lozim bo'lganligi sabab bu haqida miq etmaganligini aytadi. Bir necha kundan so'ng Light qizchasi bilan avtobusga minadi va uni kuzatayotgan erkak ham ularning ortida o'tiradi. Light uni ularni kuzatayotganlikda ayblaydi, biroq erkak o'zini hech nima bilmaslikka soladi. Shu damda avtobusga mingan jinoyatchi yo'lovchilarni garovga oladi. Uning yaqindagina qamoqdan qochgan jinoyatchi ekanligini eslagan Light yordam berishga qaror qiladi va qog'ozga uni yo'q qilish haqida yozadi. Buni ko'rgan erkak esa uni xavfdan ogohlantirib, Faberdan ekanligini aytib, unga ishonishini so'raydi. Light bunga ishonmagach, unga hujjatini ko'rsatishiga to'g'ri keladi. Light esa bahonada uning ismi Rayligini bilib oladi. Ularning suhbatini ko'rib qolgan jinoyatchi ularning oldiga kelib, Lightning qo'lidagi kitob varog'ini yirtib oladi va unda nomi yozilganligini ko'radi. Bu esa unga Ryukni ko'rish imkonini beradi. Sarosimaga tushgan jinoyatchi o'q uzishni boshlaydi, ammo bu befoyda edi. Qo'rqqanidan tashqariga otilib chiqqan erkak shu onda avariyaga uchrab o'lib ketadi. Light bundan hayratga tushmaydi, u bu holat bo'lishini kitobga yozgan edi. Endi Light politsiyachilar uning ortidan tushganliklarini bilardi. U Rayni o'ldirmoqchi bo'ladi, biroq bunday qiladigan bo'lsa, u shubha ostida qolishini tushunadi va oldin bu ishga aloqador barcha politsiyachilarning shaxsini aniqlashga qaror qiladi. Biroz o'tgach, Ray kutilmaganda bugungi barcha rejalarini bekor qilib, ayoli bilan xayrlashadi. Bundan shubhalangan Naomi esa uning ortidan borib, u mingan metroga minadi. Bu vaqtda kimdir u uchun qoldirgan konvertni olgan Ray, uning ichidan qog'oz bo'lagi va radio uskunasini topadi. Bu vaqtda boshqa vagonda bo'lgan Light u bilan aloqaga chiqib, ovozini o'zgartirgan holda o'sha qotil u ekanligini aytadi. Ray buni isbotlashini so'raganda, Light uning yonida o'tirgan jinoyatchini o'ldiradi. Bundan so'ng uning aytganlarini qilmasa, poyezddagi hammani o'ldirish bilan tahdid qiladi va Ray uning aytganlarini qilishga kirishadi. Notebookni ochgan Ray politsiya tizimiga kirib, bu ishga aloqador barcha politsiyachilarning ro'yxatini ko'radi. Bundan so'ng barcha ismlarni unga berilgan qog'ozga yoza boshlaydi. Ray ham Ryukni ko'ra boshlaydi va poyezddan chiqishi bilan to'satdan yurak xurujiga uchraydi. Naomi uning oldiga keladi, biroq endi kech edi. Oynadan buni kuzatib turgan Light esa meg'ida kulib qo'yadi. Konvertni olgan Light ismlar yozilgan o'lim kitobidagi varoqni o'zi bilan olib ketadi. Sal o'tib, politsiya mahkamasida Suitira hamkasblariga qotil endi agentlarni o'ldira boshlaganligini va endilikda barcha xavf ostida ekanligini aytadi. Bu ishga aloqador barcha ortiqcha javobgarliksiz ishdan ketishi mumkin edi. Bu gapdan so'ng deyarli barcha zaldan chiqib ketadi va bor yo'g'i bir qancha ofitserlar yordam berish uchun qolishadi. Holat borgan sari jiddiylashayotganligi sabab ular El bilan shaxsan uchrashishni talab qilishadi. Ularning talablari qoniqtiriladi va uchrashuvga kelgan El aslida yosh yigit ekanligini ko'rishadi. El qotil faqatgina ismlarini bilgan holda odamlarni o'ldira olishini va ularga soxta ismlardan foydalanishni maslahat beradi. U metrodagi barcha kuzatuv kameralarini kuzatgan va Ray o'limidan oldin ismlarini yozib chiqqanligini aniqlagan. Bundan so'ng politsiyachilarga ularning oilalari shubha ostida ekanligini va hafta davomida kuzatuv ostida bo'lishlarini aytadi. Bundan so'ng Naomi ham qachonlardir politsiyaga ishlaganligi ma'lum bo'ladi. U esa Ray uchun o'ch olish niyatida o'zi harakat qilishni boshlaydi va natijada avtobusda sodir bo'lgan holat haqida ma'lum motlarga ega bo'ladi. Lightdan shubha qilgan ayol u bilan uchrashish uchun kollejga boradi. Ketayotib Naomi uning aybdorligini isbotlash uchun unga soxta ism aytganligini ma'lum qiladi. Uyga qaytgan Light kimdir uyga kirgan
qilganligini sezib qoladi. Ichkariga kirgan yigit Ryukka e'tibor qilmasdan uyga vazifalarini qilishda davom etadi. Sal o'tib sayrga chiqqan Light Ryukka uning xonasiga eshitish moslamasini o'rnatgan bo'lishlari mumkinligini aytadi. U haqida Elva politsiyachilar uni kuzatishni boshlashgandi. Ilk kunlarda aytarlik hech nima sodir bo'lmaydi. Jinoyatchilar esa sirli tarzda o'lishda davom etishadi. Shu sabab Saitira uni aybsiz deb hisoblaydi, ammo El u o'lim vaqtlarini oldindan belgilaganligini taxmin qiladi. Shu sabab ular yaqindagina ushlangan jinoyatchining o'limini kutishlari lozim edi. Bir necha kundan so'ng Light qo'lida chips bilan yotoqxonasiga kirib ketadi va dars qilishga o'tiradi. Shu onda yaqindagina qo'lga olingan jinoyatchi yurak xurujidan o'lganligini e'lon qilishadi. Buni eshitgan Suitira esa o'g'li bu ishga aloqadormasligidan xursand bo'ladi va xonasidagi kameralarni olib tashlashni buyuradi. Ertasi kuni Ryuk xonada hech qanday kamera qolmaganligini tasdiqlaydi va Light buni qanday qilganligini aytadi. U chips ichiga kichik televizor va o'lim daftarini berkitib olgan edi. Biroz o'tgach Elga qo'ng'iroq qilgan Naomi unga rad qilib bo'lmas dalillarni bermoqchi ekanligini aytadi. Bu vaqtda Light Shiori bilan uchrashgani ijodiy ko'rgazmaga keladi va ichkarida Naomi uni garovga olganligini ko'radi. U Lightdan barchasini tan olishini so'raydi, biroq u qotil emasligini va Shiorini o'ldirmasligini iltimos qiladi. So'nggi rejaga o'tgan Naomi unga haqiqiy ismini aytadi va Light cho'ntagidan ruchkani oladi. Bu vaqtda El barchasini kuzatib turgan edi. Shu damda politsiyachilar ham yetib kelishadi va Naomining chalg'iganligidan foydalangan Shiori qochib ketib Light tomonga yuguradi. "Otaman!" deya ogohlantirgan Naomi o'q uzadi va Lightning o'rniga qizning yuragini poylab qo'yadi. O'zini aybdor his qilgan Naomi boshiga qurol tirab o'z joniga qasd qiladi. Saloti Bruk Lightga hamdardlik bildiradi, biroq yigit bundan siqilmasdan o'zini doimgidek tutayotgan edi. Ma'lum bo'lishicha, bu ismini oqlash uchun tuzgan rejasining bir qismi ekan. U Ray dafn qilingan cherkovga borib, marhumning ayolining ismi Naomi ekanligini bilib olgan edi. Keyin esa barchasi u yozgan ssenariy bo'yicha ketgan. U tasodifan Shiorini otib o'ldirib, so'ng o'z joniga qasd qilishi lozim edi. Buni eshitgan jirkanch Ryuk ham Lightning bu darajada haromi ekanligidan jirkana boshlaydi. Bundan so'ng u El bilan uchrashadi. U esa Light reja tuzishda foydalangan chips paketi bilan kelgan edi.